Tanish mashina, shundaymi? Spark yoki Ravon R2. Lekin biz O'zbekistonda emasmiz. Biz Tojikiston poytaxti Dushanbe shahridagi yagona Ravon avtosalonida turibmiz. Mening yonimda bu avtosalonning xodimi Akmal Tagayev. Akmal, biznes qanday ketmoqda? Tojikistonliklarda o'zbek avtomobillarga qiziqish qanday? Assalomu alaykum. Salon открылся более года уже. Вот, уже работаем, трудимся. Do'konimiz ochilganiga 1 yildan oshgan bo'lsa, shu vaqt ichida tojik xalqi Ravonni yaxshi bilib oldi. Mashina sifati tojikistonliklarga juda yoqadi. Umuman mashina o'zini ijobiy tarafdan ko'rsata bilgan. Bu yerdagi narxlar qanaqa tojiklarga ma'qul kelmoqda? Да, соответственно, конечно, цены были очень даже привлекательные. Первое время, за первые 5 месяцев мы продали более 200 машин. Narxlar boshida yaxshi edi. Ilk 5 oy ichida biz 200 tadan ko'proq avtomashina sotdik. Lekin keyin zavoddagi tushunarsiz siyosat bois narxlar juda keskin 60 hatto 90%gacha oshib ketdi. To'g'ri, hozir ham mashinalarni olishmoqda, lekin savdo baribir juda tushib ketgan. Ravonning Tojikiston xalqiga yoqishining yana bir sababi u yo'llarimizga mos ekan. Biroq narxi baribir qimmatlik qilmoqda. Вот, ну, цены оставляют желать лучшего. Akmal, masalan, mana shu Ravon qancha turadi? Эта машина стоила, когда мы привезли, она стоила более 6000. Bu mashinani olib kelgan paytimda taqriban 6000 turar edi. Hozir narxini ko'tarishgani bois 9000 dollardan oshib ketdi. Bu esa xaridor uchun juda katta farq. Bu yerdagi boshqa mashinalarning narxlari ham 90%gacha oshib ketgan. Mana bugun ham mashina olaman deb kelgan xaridorlar bizni savolga tutishdi. Nega yaqinda 8000 turgan avtomobil bugun 11000 ga chiqib ketgan deb so'rashdi. Biz javob berishga qiynaldik. Ilojsiz narx oshganini aytdik. Mijozlar esa olmay ketib qolishdi. Narxlar oshgunicha esa 800 tadan ko'proq mashinaga buyurtma olgan edik. Sifati yaxshi. Men hozir mashinalarni ko'rdim, lekin narxi qimmat ekan. Mana bugun odam juda ham kamga o'xshadi. Bugun mashinalar sotildimi? Да, конечно же, машины продаются. Albatta, mashinalarni olishmoqda. Bugun ham ikkita avtoulov sotdik. Lekin hozir bitta avtomashinani sotish rosa cho'ziladi, vaqt ketadi. Ilgari esa tandirdan chiqqan qaynoq somsadik tez-tez sotilar edi. Nima deb o'ylaysiz, Akmal? Bu salon, avtosalon O'zbekiston-Tojikiston munosabatlarini ramziy qanaqadir ramziy yaxshilanishi ma'nosimi, belgisimi yoki bu haqiqatan bu yerda tijorat ketmoqdami? Нет, соответственно, конечно же, это всё открывалось для бизнеса. Bu avtodo'kon tijorat uchun ochilgan. Nafaqat Tojikiston-O'zbekiston aloqalarini mustahkamlash, balki o'zaro manfaatli asosda tijorat yuritish bosh maqsaddir. Biznesning kelajagi bor, lekin rahbariyat narxlarni ko'rib chiqishi kerak. Narxlarni biroz tushirsa, xaridorlar yana kela boshlashadi. Biz bu borada ko'p murojaat qildik, lekin hali natija yo'q. O'zbek bizneslarining Tojikistonga kirib kelishi avvalambor siyosiy qadam edi. Chunki ikki millat, ikki davlatning munosabatlarini yaxshilash zarur edi. Lekin o'zbek bizneslarining Tojikistonni g'urkirab rivojlanishi uchun sog'lom iqtisodiy raqobat zarurga o'xshaydi. Akmal, sizga katta rahmat, biznesingiz sizga omad. Avaz Tohirov, Dushanbe, Tojikiston, BBC O'zbek xizmati.